بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم اللهم لا فهم لنا إلا ما فهمتنا إنك أنت الجواد الكريم أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته Qadirdan birodarlar, aka-uka opa-singillar, navbatdagi 13-chi qism aqida mavzusida bo'layotgan suhbatimizni boshlaymiz. Haq subhanahu va taolo bugungi suhbatimizni ham manfaatli bo'lishligini nasib qilsin, qalblarimizni ixlosga to'ldirsin, tillarimizdan faqat sidiq, rost, to'g'rilik chiqishligini nasib qilsin, xato, nuqson, kamchiliklardan o'zi bizlarni asrasin. Dars, suhbat tinglovchi birodarlarimizni ham qalblariga bu ilmni manfaatli bo'lib o'rnashligini, hayotda bunga amal qilib borishligimizda o'zi ko'makchi bo'lsin. Avvalgi darslarimiz to'g'risida ba'zi savollar chiqib kelib turibdi bizga. Alhamdulillah robbil alamin. Bu darslarni mushtoqlik bilan tinglayotgan, haqqimizga duo qilib turgan, tashakkur aytayotgan juda ko'p birodarlarimiz, opa-ukalarimiz, singillarimiz ko'pchilik yozyapti. Bu bizni quvontiradi. Undan tashqari ya'ni savollar ham bor. Ba'zi e'tirozchilar, ya'ni e'tiroz bildiradigan odamlarning to'g'ri haqiqatni anglab borishlari to'g'risida ham xushxabarlarimiz bor. Lekin mutlaqo quloqlariga barmoqlarini tiqib olib eshitayotganlar ularga bizni gapimiz yo'q, chunki tarix mobaynida 1400 yil davomida Nabiy sallallohu alayhi vasallamdan to bugunga qadar islom ummatining haq yo'ldagi manhajiga muxoliflar bo'lgan, bundan keyin ham bo'ladi. Ularni o'nglanishligi illa mar rahima robbi bo'ladi. Robbim rahim qilganlardagina bu ularni hidoyatini inshaalloh robbil alamin nasib bo'ladi. Bo'lmasa ularga tushuntirishi foydasi yo'q. Avvalgi darslarimizda biz qadar, qazo va qadar masalasini gaplashgan edik. Undan keyin Alloh subhanahu va taoloning yagona zot ekanligi adad jihatidan emas, la sharika lah jihatidan, uning sherigi yo'q ma'noda Alloh taolo yagona ekanligini gapirgandik. Qazo va qadar masalasida bir kishi savol berib ketgan, shu savolni ya'ni ilm olish uchun samimiy savol beryapti birodarlarimiz. Qazo va qadarda o'zgarish bo'ladi, bo'lishi mumkin. Biz bilmaymiz uni. Alloh taolo qanday yozganligini bilmaymiz. O'shani masalan, siyli rahim ota-onasiga yaxshilik qilsa umri uzoq bo'ladi. Ota-onasiga yaxshilik qilmasa umri qisqa bo'ladi degan gaplarni gapirdingiz. Qadar o'zgaradimi? Va bunga Hazrati Umar radhiyallohu anhu ning misolini keltirdingiz degan savolni berishdi. O'sha joyda e'tibor bergan bo'lsanglar, alohida e'tibor jihatida aytib ketdik. Qadar va qazo bizning, ya'ni bizga izofatan, ya'ni bizga nisbatan o'zgarsa-da, Allohning ilmi o'zgarmaydi. Buni to'g'riroq, yana ham soddaroq qilib, balki oldingi suhbatda bu qop ketgandir. O'zi asli qazo va qadarning o'zgarish surati Allohning ilmi azalisini o'zgarish sifatiga aloqasi yo'q. Bizga aloqasi bor. Bizda qazoning va qadarning o'zgarish surati joriy bo'lsa-da, Alloh taolo o'sha o'zgargan qadarni ham yozib qo'yganligi uchun uni biladi va biz qaysini tanlashligimizni ham biladi. Endi yanada odamlarni qanoat hosil qildirish uchun Hasan hadis bor. Salmon radhiyallohu anhu dan, menimcha Imom Termiziyda kelgan Hasan sahih hadislardan, Salmon radhiyallohu anhu aytadilarki, Nabiy sallallohu alayhi vasallamdan eshitdim. U zot shunday dedilar: "La yaruddul qadara illa du'a" dedilar. Qadarni hech narsa rad qila olmaydi, illa duo rad qiladi dedilar. Mana bu hadis sahih hadislardan. Hasan sahih hadislardan.
Qur'oni Karimda Alloh subhanahu va taolo aytadi: "A'udhu billahi minash shaytonir rojim. Fa amma man a'ta va taqo va saddaqo bil husna fasanu yassiruhu lil yusra." Mana shart mashrut Alloh taolo oyatda aytibdi. Fa amma man a'ta, kimda kim zakotini bersa, ihson qilsa, vattaqo, taqvodor bo'lsa, Allohdan qo'rqsa, har bir ishida Allohni mushohada qilib amal qilsa, fasanu yassiruhu lil yusra. Va amma man a'ta vattaqo va saddaqo bil husna, islom dinini, kalimatut tauhidni, kalimatut shahodatni tasdiqlasa, shartni ko'ryapsizmi? Yuqorida falon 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 ishlarni qilsa, fasanu yassiruhu lil yusra deyapti. Uni biz tezda oson yo'lga yo'llab qo'yamiz. Va amma man bakhila, kimda kim baxil bo'lsa, zakotni bermasa, ihson qilmasa. Va amma man bakhila wastaghna, o'zini behojat tutsa. Va kazzaba bil husna, kalimati shahodatni, kalimati tauhidni, dinni, islomni yolg'on desa. Fasanu yassiruhu lil usra, uni biz qiyin yo'lga yo'llab qo'yamiz. Agar undoq qilsa mundoq qilamiz, agar bundoq qilsa bundoq qilamiz deyapti. Bu bandaga nisbatan, lekin Allohga nisbatan bu ilm o'zgarmaydi. Mana shuni tushunib olish kerak. Bu joyda yana ham soddaroq qilib aytganda, ulamolar aytadiki, Allohning yozgan qadari asli o'zgarmaydi. Asli. Lekin o'zgarishi mumkin bo'lgan hadis shariflar, oyati karimalarning dalolatidagi o'zgarishi mumkin bo'lgan narsa nima desa, farishtalarning qo'liga berilgan kitobat o'zgarishi mumkin. Farishtalar ham bilmaydi. Masalan, bir kishining jonini olishlik haqida farishtaning qo'lida kitobat bor. Keladi farishta, o'sha kitobat bo'yicha bir kishining jonini olish kerak. Buyruq. Keldi-da, birdan qadar o'zgarib qoldi. Qadar o'zgardi, uning jonini olishlikka to'siq bo'ldi. Alloh subhanahu va taolo olmaslikni buyurdi. Azroilning qo'llaridagi kitobatda falonchining jonini olish kerak edi. Lekin olishga to'siq bo'ldi. Ya'ni farishtaning qo'lidagi qadar o'zgardi. Allohning qadari o'zgarmaydi. Avvalgi suhbatlarda aytdik, ya'ni Azroil alayhissalom, ya'ni malakul maut alayhissalomning Musa alayhissalotu vasallomning oldilariga kelganlari. Kelib ajib robbak dedi. Robbinga ijobat qil, joningni olgani keldim dedi. Musa alayhissalom bitta urib Azroil alayhissalomni ko'zini chiqarib qo'ydilar. Ya'ni Musa kelgan odamni farishta ekanligini bilmagan. Odam suratida kelganligi uchun uyga kirib unga tajovuz suratiga o'xshab ko'rindi. Begona erkak kirib kelib joningni olaman deyapti. Musa alayhissalom erkak, ya'ni mujik u kishi, bunaqa paytda u kishiga ya'ni xop deb o'tirmaydi. Bitta urib farishtaligini bilganlari yo'q, ko'zini chiqarib qo'ydi. Shunda hadis sharif, Imom Muslim, Imom Buxoriy, Imom Termiziy, Imom Ahmad barcha muhaddislarda deyarli hammasida kelgan sahih rivoyat. Sunnat inkorchilari bu hadisni kalaka qilib yurishibdi. Mana hadisni sharhini aytdik o'tgan suhbatda. Mana shu hadis sahih hadis. Azroil alayhissalotu vasallomning qo'lidagi ro'yxat o'zgarganligiga dalolat qiladi. U kishi jonni olgani kelgan edi, Musa alayhissalomning jonlarini olgani kelgan edi. Bering joningizni deganda ko'zlari chiqdi. Qaytib ketdilarda, ha o'lish xohlamas ekan bu bandang deb Alloh taologa arz qildilar. Keyingi ya'ni holat bo'yicha kelib Azroil alayhissalom yana taklif qildilar. Agar yashamoqchi bo'lsangiz, yana shuncha muddat sizga Alloh bermoqchi. Undan keyin nima? Yana shuncha umr yashaganim bilan oxiri baribir nima bo'ladi? Baribir o'lim. Unda hozir olib qo'ya qol dedilar. O'shanda Musa alayhissalotu vassalom, Alloh sen bergan va'daga ko'ra men yashayman desa qadar o'zgarardi. Musa alayhissalotu vassalomning umrlariga nisbatan izofatan qadar o'zgarardi. Lekin Allohning ilmi o'zgarmaydi. Mana shuni aytmoqchi edik. Buni o'zlaricha har xil suiiste'mol qilishlikka uringanlarni ko'ryapmiz. Ya'ni bu savolni bergan birodarlarimiz xolis samimiy insonlar, ularga biroz ilovatan aytib ketishligini ma'qul deb bildik. Demak, qadar o'zgarmaydi. Asl qadar Allohning nazdida.
Allohga nisbatan, Allohning ilmiga nisbatan o'zgarish, nimadir qo'shilish, nimadir yangi tajaddud bo'lish loyiq emas. U biz Allohga nisbatan bunday deyishimiz kufr, to'g'ri emas. Lekin Alloh subhanahu va taolo xohlasa, xohlagan qadarini o'chirib, xohlaganini yozishlikka qodir zot. U farishtani qo'liga berib qo'ygan qadar, Lavhul Mahfuzdan tushib farishtaga berilgan buyruq Alloh taolo o'zgartirishi mumkin. O'sha kasal bo'lgan odam davolansa tuzaladi, davolanmasa kasal bilan o'ladi. Misol uchun ota-onasiga yaxshilik qilgan umri uzoq bo'ladi, rizqi keng bo'ladi. Yaxshilik qilmasa oqibati yaxshi bo'lmaydi. Mana shu narsalarni biz qadar qazo masalasida aytib o'tgan edik. Yana shu joyda birodarlar bir narsani aytib ketay. Bu fan asrlar mobaynida islom ummatining tashvishi bosh og'rig'i bo'lgan. Ya'ni kalom ilmi haqida aytayapman. Kalom ilmini muqaddimasida aytdik. Bu fan islom ummati zarurat yuzasidan o'rtaga chiqargan fan hisoblanadi. Zarurat islom aqidasi ahli sunna val jamoaning ya'ni ahli sunna val jamoaning aqidasiga hujum, xuruj boshlanganda ahli sunna majbur bo'lgan ularga qarshi o'zlarining qurollari bilan jang qilishlikka. Kalom ilmi bilan hujum bo'layaptimi? Kalom ilmiga ilmiy asosda javob qaytarishgan. O'shaning uchun chiqqan. Endi hozir bu fanni biz matnini yengil bugungi kundagi hodisa voqealar tushunchalarga munosib shaklda aytyapmiz. Hozir men bitta mavzuni asl yozilgan ya'ni vaqtidagi va asrlar mobaynida bahs qilingan mavzusini gapirsam juda ko'p odam zerikib ham qoladi. Ikkinchi ma'noda buning ularga hozir keragi ham yo'q. Ba'zi masalalarni. Chunki qarshimizda u odamlar yo'q. Biz bugungi kunimizga moslab tushunishimiz kerak. Bugun maydonda kim bor? Xavorij bor. Bugun maydonda kim bor? Aqida e'tiqod tushunchasida musulmonlarni kofir deyatgan. O'zidan boshqalarni adashgan deyatgan. Kimlar bor? Xavorijlar bor. Bularning tushunchalariga biz ahli sunna o'laroq aqidani qanday tushunishimiz kerak? Shuni o'rganyapmiz. Hizbut tahrir bor. Mu'tazilalarning bir misoli bular. Qadimda mu'tazila bo'lgan, bugun neo mu'tazilalar. O'zbekchasi hizbiylar. Bularning tushunchalarini biz ya'ni raddiyasini berishimiz kerak. Bugun kim bor? Dahriylar bor. Xudosiz, xudoni inkor qiladiganlar. Yana kim bor? Sunnat inkorchilari bor. Bularning sunnatni inkor qilishligi, qabr azobini inkor qilishligi, musulmonni kofir deyishligi, Allohni inkor qilishligi aqida birodarlar. Tushunchasi shu. O'sha tushunchasini isloq qilish uchun ahli sunnaning ham matn, ham kalom, ham mantiq aql asosidagi matnlarini o'rganishlikka harakat qilyapmiz. Alloh subhanahu va taolo o'zi yordamchimiz bo'lsin. Bugungi matn Bismillahir rohmanir rohim. La yushbihuhu shay'un minal ashyai min xalqihi. Va la yushbihu shay'an min xalqihi. Lam yazal va la yazalu bi asma'ihi va sifatihi zatiyya val fi'aliyya. Inshaalloh shu matnlarni ko'ramiz, davom etsak yetamiz. Bo'lmasa shu bilan bugungi suhbatimizni xulosalaymiz. Xo'p. Alloh subhanahu va taolo la yushbihuhu shay'un minal ashyai min xalqihi. Alloh taolo o'zi yaratgan maxluqotlarni ichida birortasi Allohga o'xshamaydi. Allohning misolini topib bo'lmaydi Alloh yaratgan maxluqlari ichida. Bu gapni nima uchun keltirdilar? Chunki o'sha davrlarda Allohga nisbatan shabih, misol keltirayotganlar bo'lgan. Masalan, xuddi Allohni odamga o'xshatganlar bo'lgan o'sha davrlarda. Sahih hadisda bor Nabiy sallallohu alayhi vasallam aytadilarki, Alloh subhanahu va taolo odamni xalaqa adama ala suratihi degan hadis bor. O'zining suratiga ko'ra yaratdi degan hadis. Mana shu hadisda odam Allohning suratida yaraldi degan ma'noni aytib, shu ma'noni quvvatlab
Allohga o'xshaydi odam degan gapni gapirganlar bo'lgan qadimda. Allohning qo'li bor, Allohning oyog'i bor, Allohning yuzi bor degan kalimalarni hammasini insondagi qo'l, oyoq, yuzga o'xshatganlar bo'lgan. Mana shunga raddiya o'laroq Abu Hanifa aytibdilarki, la yushbihuhu shay'un, biror narsa Allohga o'xshamaydi. Min al-ashiyai min xalqihi. Allohning yaratgan narsalari ichida. Allohga tashbih joiz emas. Qur'oni Karim hadis shariflarda kelgan yuz, qo'l kabi gaplar ularning aynan lug'aviy ma'nosini Allohga nisbat berib bo'lmaydi. Har bir lug'atning lug'aviy haqiqiy ma'nosi bor, istilohiy ma'nosi bor. Lug'aviy haqiqiy ma'nosi, masalan, qo'l desak, qo'l nimadan iborat? Qo'l nima desa, olish berish a'zosi deydi. Qo'l bir narsani olish berish a'zosi. Agar yuqoridagi hadisni odamni o'zining suratida yaratdi degan gap bo'yicha ba'zilar bugun ham aytar ekan, hozir ham shu gapni gapirayotganlar bor ekan. Mana shu hadisni sharhida ju kattalari, o'sha bugungi kunning mushabbahalaridan birlari, domlalaridan bittasi ya'ni aytar ekanki, Alloh odamni o'zining suratida yaratdi. Alloh bilan odam o'rtasida shabih bor derkan, o'xshashlik bor. Nimada? Odamning ham ikki qo'li bor, Allohning ham ikki qo'li bor. Odamning ham soqi bor, Allohning ham soqi bor. Odamning ham yuzi bor, Allohning ham yuzi bor derkan. Mana shu jihatdan shabih derkan, shu jihatdan o'xshaydi derkan. Bu joiz emas, bu mushabbahalik. Alloh subhanahu va taologa jism nisbat berishlik. O'sha qadimgilar aytganidek, qo'l lug'aviy ma'noda xuddi shu deydigan bo'lsa, unda mushukda ham qo'l bor, mushukda ham oyoq bor, mushukda ham yuz bor. Bu xulu masalasiga tortib ketadi va bu bilan birga Alloh subhanahu va taologa chegara, tashbih, har turli narsalarni ya'ni nisbat berish bo'lib qoladi. Bu ahli sunnaning e'tiqodida kufr hisoblanadi, joiz emas. La yushbihuhu shay'un min al-ashiya'i min khalqihi ay min makhluqatihi wa hadha li'annahu ta'ala wajibul wujub li dhatihi wa ma siwahu mumkinul wujud fi haddi dhatihi fa wajibul wujud huwa as-samadul ghaniyyu alladhi la yaftaqiru ila shay'in wa yahtaju kullu mumkinin ilayhi fi ijadihi wa imdadihi qala Allah ta'ala a'udhu billahi minash shaytanir rajim wallahu al-ghaniyyu wa antumul fuqara sadaqallahu al-azim. Ali al-Qori bu matnni sharhlab aytibdilar, ya'ni Alloh taolo o'zining makhluqotlaridan birortasi Allohga o'xshamaydi. Birorta makhluqot Allohga o'xshamaydi. Chunki Alloh taolo vojibul vujud zotida. Alloh o'zining zotida vojibul vujuddir. Bu nima degani? Men avvalam aytganman, vojibul vujud istilohi kalomiylarning bahslari mobaynida yuzaga chiqqan. Vojibul vujud desa, uni borligi vojib degani lug'atda. Istilohda nima desa, boshqalarga ehtiyoji yo'q degani. Shu joyda kalom ilmi ulamolarining ehtiyojga aytgan ta'riflari bor. Ba'zi joylarda o'sha istilohlar, ta'riflar haqida islom aqidasi tushunchasi bo'yicha bahs qilmoqchi bo'lganlardan savol so'rasak, sizlar istilohni yodlab olgansizlar, sizlar shu ta'riflarni yodlab olgansizlar deydi. Bular mavzudan qochish uchun gapirayotgan odamlar. Ha, istilohlarga bog'liq bir narsani tushunish, unga ta'rif aytish, u bilan xulosa yasash, birodarlar, istilohlarga bog'liq. Istilohni to'g'ri tushunmagan odam uning ustiga to'g'ri xulosani qura olmaydi. Ehtiyoj nima? Muhtojlik nima? Bir kishi bilan shu masalada bir suhbatlashib qoldik. Aytdikki, men aytyapmizki, Alloh taolo masalan istavo alal arsh dedi. Alloh taolo arshga istavo qildi, ko'tarildi deb ma'no aytyapti ular. Xo'p, ko'tarildi deylik. Xo'p. Arshning ustiga ko'tarildi. Osmonda, osmonlarning ustida
bunga bir qancha dalillarni keltirishyapti, hamma dalillarning ta'villari bor. Boshqa ma'noga ham dalolat qiladi o'sha gaplar. Xo'p, arsh yaratilmasdan oldin Alloh taolo arshni ustida degan ma'noni agar lug'aviy jihatdan aytsak, arsh yaratilganmi? Ha, yaratilgan. Arsh yaralmasdan oldin Alloh arshining ustida degan gap nima bo'ladi? Agar fis samoni ala samo deb tushunsak, bular aytayotgan singari osmonlarning ustida desak, ya'ni bir makon nisbat bersak lug'aviy ma'no jihatidan. Osmonlar yaralmasdan oldin bu oyat qayqa ketadi? Desa javob yo'q. Mana bu agar biz Qur'oni Karimda Allohu fis samo degan gapni o'zi bilan to'xtasa, ularki mayli, Alloh biladi uni desa, biz ham buni aytamiz. Alloh qayerda degan savol noto'g'ri makonga ishlatiladi, lekin fis samoda Alloh taoloning ulug' sifatiga mulkin va sulton desak, ala mulkin va sulton, Alloh taolo osmonda saltanat va mulk egasi desak to'g'ri bo'laveradi. Biz buni ilmiy istilohini bilamiz. Lekin lug'atni asl ma'nosiga ko'ra Allohning makoni osmonlarning ustida desak kufr bu birodarlar. Ehtiyoj sohibiga aylanib qoladi. Endi shunda ehtiyojini so'radim men. Xo'p, ehtiyojning ta'rifi nima? Bilmaydik. Juda ko'p odam, shunaqa bahslarga kirgan odamlar o'zi xulosa yasab olgan ya'ni mavzusining istilohini, lug'atini bilmaydi. Bilmagani uchun noto'g'ri xulosaga kelib qolgan. Ehtiyoj nima? Bilmaydi. Ehtiyoj ulamolar aytadiki, boshqa narsa bilan komil bo'lgan narsaga ehtiyoj deyiladi, muhtoj deyiladi. O'zi zoti bilan hech narsaga muhtoj bo'lmasa, u muhtoj hisoblanmaydi. Ehtiyoj boshqa narsa bilan komil bo'ladi. Alloh taologa biz arshni ustida deb, arshga uni nisbat berib, arshga ehtiyoj bor dek jumla tuzadigan bo'lsak, bu kufr birodarlar. Bugungi kunda zohir gapni gapirib yurganlar, qadimgi ulamolarning gaplarini noto'g'ri tushunib olganlar, oyati karimalarning ta'rifi, tafsirini to'g'ri tushunmaganlar, lug'aviy jihatdan ma'noni aytib musulmonlarni aldashyapti. La yushbihuhu shay'un minal ashyai min xalqihi, matni o'shalarga raddiya. Bugungi kunimizga moslab aytayapman men. Alloh hech narsaga o'xshamaydi. Alloh taolo mahluqotlardan hech bittasi unga o'xshamaydigan zot. Alloh taolo makonga muhtoj emas, zamonga muhtoj emas. Alloh taoloning ilmi, qudrati nimadir asosida kuchga, quvvatga ega bo'lmaydi. Masalan, nima uchun odamni ikkala qo'lim bilan yaratganim odamga sajda qilmading degan oyat. Biyaday keladi. Xalaqtuhu biyaday, ikkita qo'lim bilan yaratgan odamga nimaga sajda qilmading degan oyat bor. Buni tafsirida bu masalan ilmi, qudrati, quvvati bilan yaratdi deyishlikni hech qanday zarari yo'q. Nabi sallallohu alayhi vasallamdan sahih rivoyatlar bor. Masalan, bir katta jamoaga qarshi qo'l kalimasi ishlatganlar, ya'ni quvvat ma'nosida. Qur'oni Karimda Alloh subhanahu va taolo tabbat yada abi lahabi va tab degan. Tabbat yada, yad kalimasini ishlatgan. Abu Lahabning ikki qo'li qurusin, quridi degan. Ikki qo'ldan murod ikkita sabab. O'zi kasb qilgan narsalari, quvvati, imkoniyati hammasi quridi degani. Quvvatga dalolat qiladi. Endi Alloh taolo odamni ikki qo'li bilan yaratdi deb, qo'lning asl lug'aviy ma'nosini aytsak, odamga o'xshatish bo'lib qoladi. Alloh taolo odamni yaratishlikda qo'lga muhtoj degan tushuncha kelib qoladi. Buni qarshi tarafdagi odamlar yoki bugungi kunda gapni aylantirayotganlar hozir aytmasa-da, tarixda aytishgan, karromiyalar aytgan bu gapni. Mu'tazilalar aytgan bu gapni, mushabbahalar aytgan bu gapni. O'sha aytganligi uchun Abu Hanifa bu joyga shu matnni kiritayaptilar, Alloh rahmat qilsin. Shuning uchun ularga qarshi bu matnlarni keltirilyapti. Bugun bormish ular, mana bor ekan. Uzoqdan Google'dan qidirib bir narsalarni
bizga tashlashadi. Ularga yozib javob berishlik uchun vaqtimiz yo'q bizni. Chiq, kelgin, ko'rishaylik, gaplashaylik. Yana bitta narsa aytib qo'yay. Men hozir shu e'tiqodimiz, dinimiz, ahli sunna val jamoaning maslagini himoyasi uchun juda ko'p tavakkul qilgan odamman. Hozir ham tavakkul qilib aytaman. Shunaqa narsalarda bahs qilib, o'zidan xavotir qilgan odamlar bo'lsa, amniyatiga javob beraman. Ya'ni men orqali u odamlarga xatar yetmaydi. Kesin yuzini ko'rsatmaymiz, o'zini nomini aytmaymiz. Shu yonimizga o'tkazamiz, mikrofonni qo'liga tutamiz, bersin savolini. Kitoblar turibdi oldimizda. Qur'on, sunnat, salaf ummatning fahmi bilan gaplashamiz. Gaplashamiz. Ummat bu masalalarni ochiq oydin tushunib olmaguncha ixtiloflar to'xtamaydi. U ixtiloflarni oldini olish birodarlar, ilmiy dialog bilan, bahs bilan bo'ladi. Berkinib olib, men qo'rqaman, oilamga zarar yetadi, undog'idi, mundog'idi. Bu yolg'on, qochib yurgan xoinlarning ishi. Bunday profillarning orqasida ochiq oydin din dushmanlari o'tiribdi. Ular bunaqangi bahonalar bilan boshqalarni ahmoq deb o'ylab, berkinib olib, faqat musulmonlarning ichida bu ixtiloflar tugamasligini xohlayotgan odamlar. Iymoniga tashvishi bo'lsa, diniga haqiqiy g'ayrati bo'lsa, haqiqiy rujulati bo'lsa, chiqsin, o'tursin. Masalani hal qilaylik, yechaylik. Mana kitob turibdi, o'qiylik. O'rtada masalani, ya'ni yechimini aytaylik. Qochish bahona qilishlikka sabab bo'lmaydi, ya'ni sizni bahonangiz bilan qochayotganingizni oqla olmaysiz. Demak, Allah g'onidir. G'oni behojat degani. Vallohul g'oni. Aliyul Qori shu oyatni bekorga keltirmayaptilar. Alloh taolo g'ani degani behojat. Behojatlik nima bilandir komil bo'lgan zot emas Alloh taolo. Komilligi azaliy, abadiy bo'lgan zot. Nima bilandir komil bo'lsagina Alloh subhanahu va taolo yaratgan mahluqot bo'ladi. Nimadir unga ehtiyoji bo'lsa, u Alloh bo'la olmaydi. Va antumul fuqaro, faqir bizmiz, muhtoj bizmiz. Biz nima bilandir komillikka erishamiz. Masalan, bir oilaning farzandi bo'lishligi u oilani o'sha farzandga muhtojligi uchun. Alloh taolo farzandga muhtoj emaski. Alloh taolo ayolga muhtoj emaski. Alloh taolo bir bandani yarataman desa qo'lga muhtoj emaski. Hatto kun kalimasini gapirishga ham muhtoj emas bir narsani yaratmoqchi bo'lsa. Buni kalom sifatida inshaalloh kelamiz, batafsil to'xtalamiz. Lekin Alloh taolo hech narsaga muhtoj emas. Haq subhanahu va taolo faqat siz bilan bizga izofatan aytayotganligi uchun biz tushunadigan tilda oyatlar, hadislar kelyapti. Alloh taologa nisbatan u narsalar bandaga tushunilgan tasavvurda nisbat berilmaydi. Bandadagi ikkita qo'lni Allohga nisbat berilmaydi. Hech bitta mahluqot Allohga o'xshamaydi. Alloh taolo vojibul vujud lizatihi. O'zining zotida vojibul vujud. Hech kimga muhtoj emas. Allohning borligi, bo'lishligi vojib. Agar Allohni yo'q deydigan bo'lsa, dahriylarga ham raddiya bor bu joyda. Yaratuvchi bo'lmaydigan bo'lsa, yaralgan narsa bo'lmaydi. Qolgan narsalar va masivahu, Allohdan boshqa barcha narsalar, yaratilgan narsalar mumkinul vujud fi haddi zatihi, o'zining haddi chegarasida. Men o'zimning haddim chegarasida mumkinul vujudman. Siz ham hammamiz ko'zimiz ko'rib turgan eng zarradan tortib eng buyuk koinotgacha hammasi mumkinul vujud. Mumkin vujud u. Haddi zotihi, o'zining haddi zotida. Fa vojibul vujud, vojibul vujud Alloh subhanahu va taolo shunday zotki, vojibul vujud huwa somadul g'oni. Behojat hamma unga muhtoj bo'lgan zot. Alladi la yaftaqiru ila shay'in. Biror narsaga muhtoj emas Alloh taolo.
وَيَحْتَجُ كُلُّ مُمْكِنٍ إِلَيْهِ فِي إِيْجَادِهِ Qolgan narsalarning barchasi yaratilishlikda unga muhtoj. Shuning uchun mumkin u. Mumkinul vujud deyiladi. Haddimiz bor, chegaramiz bor bizni. Lekin shu joyda bir narsani aytamiz. Davomida ham kelar. Gaplarimizni yonida kesib tushunib qolmaslik uchun. Endi Alloh subhanahu va taolo Qur'oni Karimda Nabi sallallohu alayhi va sallam hadisi shariflarda Alloh taoloning sifatlari to'g'risida sahih rivoyatlarni aytdilar. Bizga keldi u. Qur'oni Karimda Alloh taolo o'zini sifatladi. O'sha sifatlarga nima deymiz? Iymon keltiramiz. Ba'zi sifatlar bor, zotiy sifatlar bor, fe'li sifatlar bor. Ularga davomida suhbatda kelamiz. Bu sifatlarni Allohdan ta'til qilishlik, yo'qqa chiqarish ham to'g'ri emas va Allohdagi yo'q sifatlarni unga nisbat berish ham joiz emas. Bu yerda aytayaptilarki, qadimgi o'tgan falsafachilarga fa idan wujuduhu ayni zatihi va sifatuhu laysat ayni zatihi xilofan lil falasifati. Alloh taoloning vujudi mavjudligi ayni zotida mavjud bo'lgan zot. Sifatlari bo'lsa ayni zoti emas va ayni zotidan tashqari ham emas. Bu ahli sunnaning aqidasi. Falsafachilar aytadiki, falsafa, kalom ilmi, filosoflari Alloh taoloning sifatlari ham ayni zoti deydi. Mutazilalar, mutazilalar Alloh subhanahu va taoloning sifatlari ya'ni Alloh taoloning vujudi mavjudligi ayni zotiga aloqador emas deydi. Ya'ni bu nima demoqchi? Mutazilalarning nazdida Allohning sifatlari keyin paydo bo'ladi, tajaddud qiladi. Bu nima degani? Mahluqotlar yaralmasdan oldin Alloh taoloda xoliq sifati bo'lmagan deydi. Buni karromiyalar ham aytadi. Karromiya degan toifa bo'lgan. Bular Muhammad ibn Karrom degan odamga nisbat beriladi. U Alloh subhanahu va taoloning sifatlarini sobit ekanligini va o'sha sifatlar xuddi insonning jismini singari jism, Alloh taolo bir jismlik zot degan da'voni orqa surgan. O'sha ikkita qo'li bor, ikkita oyog'i bor degan gaplarni mana shu karromiyalar aytgan. Bular hali ma'dum, ya'ni yo'q narsa yaratilmasdan turib Allohga xoliq sifatini berish to'g'ri emas degan. Yaratgandan keyin unga xoliq sifati paydo bo'ldi deyishgan. Kalom sifati Qur'on nozil qilmaguncha, ya'ni insonni yaratib unga vahiy jo'natmaguncha Alloh taoloda kalom sifati bo'lmagan. Keyinchalik ya'ni mahluqotlarni yaratgandan keyin ularga vahiy jo'natganda kalom sifati Allohga tajaddud qildi, yangitdan paydo bo'ldi degan. Bu kufr birodarlar. Bu Allohga nisbatan ehtiyoj, muhtojlikni nisbat berish bu. Endi Imom Maturidiy va Imom Ash'arilar o'rtasida mana shu masalalarda ham ixtilof bor, ya'ni lafziy ixtilof bor. Imom Ash'ari aytadilarki, mahluqotlar yaralmasdan oldin ham Allohning xoliq sifati bor edi, faqat mahluqlar yaralgandan keyin zohir bo'ldi deydi u kishi. Ash'ari mazhabi shu gapni gapiradi. Biz Maturidiylar aytamizki, biz Alloh taoloning xoliq sifati hech narsani yaratmasdan oldin ham bor edi. Yaratgandan keyin ham xoliq sifati bor. Bir sifat unga paydo bo'lmagan deymiz. Kunaviy aytadilar. Nuaym ibn Hammod. Nuaym ibn Hammod bu Imom Buxoriyning ustozlaridan biri. Abu Abdulloh nomi bilan mashhurlar. Eng birinchi musnatni jamlagan ekanlar. Hadisda musnat fanini shu qishqigan ekanlar. Birinchi.
Xo'p, xalqul Qur'on masalasida imtihonga uchragan ekanlar. Samiroda hibs qilingan ekanlar, lekin Nuaym ibn Hammodni Imom Buxoriyning shayxlaridan ekanliklarini aytishadi. Bu kishi aytgan ekanlarki, "Man shabbaha Alloha bi shay'in min xalqihi faqat kafar." Kimda kim mahluqlardan nimanidir Allohga tashbih qilsa kofir bo'ladi. Nozik masala. Shuning uchun Allohni nima deb tasavvur qilsangiz, tasavvur noto'g'ri chiqaveradi. Sizni tasavvurlaringizning har qanaqangi yuksak cho'qqisidan Alloh pok. Va man ankara ma vasafallohu bihi nafsahu faqat kafar. Yana kimda kim Allohning o'zini sifatlar ularni yo'qqa chiqarsa, u ham kofir bo'ladi. Mana shu ikkita mo'tadil joyi biz bilishimiz kerak. Alloh subhanahu taolo Qur'oni Karimda o'ziga nisbatan sifatlarni zikr qildimi? Aytamizki, o'ziga xos sifat deymiz. Uni maxluqlarining bir qandaydir sifatlariga tashbih qilmaymiz. Masalan, qo'l desa, odamdagi qo'lni tushunmaymiz biz. Alloh o'zini yadullohi fawqa aydihim dedi. Bu gapga aytamizki, yadulloh Qur'onda keldi, tamom. Kayfiyati odamga nisbatan ishlatiladigan yad kalimasining ayni lug'atini Allohga nisbat bermaymiz. Yad kalimasini Alloh o'zi zikr qildi, o'zi uluviga, o'zining ulug'ligiga xos deymiz. Demak, ikkita chegaraning o'rtasi ekan. Allohning qo'li bor deb odamdagi qo'lni nisbat bermaymiz Allohga. Va Alloh o'zini qo'l, yadulloh deb o'ziga izofa qilgan bu sifatni ya'ni yo'qqa chiqarmaymiz. Nima deymiz? Yadullohni Alloh zikr qildi, uning kayfiyati bizga ma'lum emas deb o'tamiz. Ishoq ibn Rohaway Xurosonda eng katta ulamolardan bo'lgan ekanlar, hofiz zotlardan 161-chi sanada dunyoga kelganlar, Nisoburda 237-chi sanada dunyodan o'tganlar. Salaflarning ichida zikr qilinadilar Ibn Rohaway. Ishoq ibn Rohaway. Shu zot aytadilar. Man vasafalloha fashabbaha sifatihi bi sifati ahad min xalqillah fa huwa kafirun billahil azim. Kim Alloh subhanahu va taoloni o'zining biror maxluqlaridan birortasining sifati bilan sifatlasa kofir bo'ladi. Ulug' Allohga kufr keltirgan bo'ladi. Ya'ni Allohni o'zi yaratgan maxluqlardan nimasigadir o'xshatsa kofir bo'ladi. Sifatlarini ham shu kofir bo'ladi deganlar. Jahm degan odam bo'lgan Jahmiyalarning imomi bu. Jahm ibn Sofman, Samarqandlik bo'lgan. Bu odam Jahmiya toifasining imomi. Mubtadi bo'lgan, kichik tobi'iylar davrida vafot topgan, 127-chi hijriy sanada ya'ni Nasr ibn Sayyor tomonidan qatl qilingan ekan. Jahmiylarning boshi bu odam. Bu odam mana shunaqangi tashbih masalalarida har xil gaplarni gapirgan. O'sha Jahm va uning ashoblari da'vo qilgan ekanki, o'zlarini biz ahli sunna val jamoamiz deb da'vo qilishgan Jahmiylar. Va ular mushabbaha bo'lishgan. Ana shu bugungi kundagi mushabbahalik fikrini tarqatayotganlar, Allohni odamning qo'liga o'xshagan qo'li bor, odamning oyog'iga o'xshagan oyog'i bor degan jumlani aynan bunday tuzmasa-da, qo'l degan lug'atni aynan lug'aviy ma'nosini Allohga nisbat berishimiz kerak.
istavo alal arshda aynan arshning ustida turibdi, osmonlarning ustida turibdi degan gaplarni gapirayotganlar aynan jahmiyalikni bugungi kundagi ekollari, bugungi kundan tamsinchilari. O ba'zilar muattala degan ekan bu jahmiyalarni. Muattala emas, bular mushabbaha deydi bizi salaf ulamolarimiz. Bular mushabbahalar. Alloh subhanahu va taoloni o'zining mahluqlaridan kimgadir o'xshatishga urinishadi. Bu mutlaqo noto'g'ri narsa. Abu Hanifa rahimahulloh mana shu tortishuvlarni yanada barham berishlik uchun Allohni bandalarga o'xshatish, mahluqlardan nimanidir Allohga o'xshatish kabi gaplar noto'g'riligini yanada qat'iy isbotlash uchun quyidagi jumlalarni alohida keltiryaptilar. Lam yazal ay fi ma mada. Alloh taolo doimiydir. Lam yazal qadimdir ma'nosi, o'tgan zamonda doimiydir. Va la yazal, ya'ni kelajakda abadiydir. Alloh subhanahu va taolo doimiydir va abadiydir. Nima bilan? Bi asma'ihi va sifatihi zatiyya va fi'liyya. Fe'liyya kelgan ekan mana. O'zining ismlari va zotiy hamda fe'li sifatlari bilan lam yazal va la yazalu abadiydir. Alloh taoloning ismlari keyin paydo bo'lgan emas, sifatlari keyin paydo bo'lgan emas, keyinchalik yo'qolib ketadigan emas. Demak, yuqorida o'xshatish mumkin bo'lgan. Mana shu gapda birodarlar, istavo alal arshni, Allohu fissama, Alloh taolo osmonda deydiganlarni aynan shu kalimasini lug'aviy ma'nosini jahmiylar mahkam ushlab olib, Alloh osmonda o'tiribdi, taxtini arshini ustida o'tiribdi deyishgacha borishgan. Hozir bu atrofimizdagilar buni aytmasligi mumkin, chunki qadimda bularni sharmandasini chiqargan ahli sunna. O'sha sharmandalikdan bular endi haligi cheka ko'chalar bilan qochishga urinib, Alloh osmonda degan gapni quvvatlashlikka kuch berib o'tirishibdi. Ma'no shu. Ya'ni Alloh subhanahu va taoloning sifatlari azaliy bo'lsa va u doimiy bo'lsa, osmon yaralmasdan oldin ham Alloh fissamo degan gap to'g'ri bo'ladimi? Axir osmonlar yaratilgan bo'lsa, arsh yaratilgan bo'lsa, bu gap aynan lug'aviy zoti bilan osmonda o'tiribdi deyapti bittasi. Mayli o'tirish kalimasini aytmayapti, zoti bilan osmonda, zoti bilan arshga ko'tarildi degan gap. Aynan jahmiyalarning gapi, ya'ni mushabbahalik bu. Alloh taolo arshni yaratmaguncha azaliy edi sifatlari, abadiy bu narsalar qanday bo'ladi? Kayfiyatiga kirishmaymiz. Xo'p, kayfiyatiga kirishmasakansiz, unda makon ham isbot bermang. Sizga bu gaplarni o'rtaga tashayotgan odamlarga aytingki, xo'p, kayfiyatiga biz ham kirishmaymiz. Alloh fissamo alal arshi istavo Qur'onda tilovat qilyapmiz shu kungacha. U oyatlarni tashab yuborgan joyimiz yo'q. Lekin sizlar uni isbot qilishimiz kerak, arshni ustida deb isbot qilishimiz kerak deyishingiz Allohga makon xoslashuv. Makonni o'zi yaratib, qanaqasiga makonni ustida bo'ladi? Kufr bu. Bu gap kufr aslida. Biz bu gapni gapirayotganlarni kofir demaymiz. Bu gapni gapirayotganlarning fahmida nuqson bor deymiz. Tushunolmayapti ular. Lug'atning iste'molini, ayni nimaga dalolat qilishligini yetisha olmayapti, tushunisha olmayapti. Shuning uchun ular Alloh subhanahu va taologa o'zlari, ya'ni muattalalikdan, Allohning sifatlarini yo'qqa chiqarishlikdan qochaman deb mushabbahalik chuquriga tushishyapti. Biz nima qilishimiz kerak? Allohning sifatlari o'zi zikr qilganidek lam yazal va la yazalu bi asma'ihi va sifatihi zatiyati val fi'liyya. Zoti va fe'li sifatlariyu asmolarida abadiy azalidir. O'ziga xos bo'lgan holatda. Davomida ham bu gaplarni gapiradilar Abu Hanifa radhiyallohu anhu. Bu o'ziga xos bo'lgan sifatlarda deymiz.
Lekin mushabbahalarga o'xshab bu sifatlarga makon chegara tashbih bermaymiz. O'ziga xos deymiz. Bugungi kundagi o'sha aynallohchilar, aynalloh deb savol berib odamning iymonini surishtiradiganlar birodarlar. Ular sizlar muattalalik qilib qo'yyapsizlar, Allohning sifatlarini yo'qqa chiqaryapsizlar deb bizga tuhmat qilishyapti va o'zlari Allohga bir nisbat, makon, joy hozirlashyapti. Lekin gaplarda nima deydi? Kayfiyatini bilmaymiz. Kayfiyatini bilmaslik birodarlar, lug'atga o'zining lug'aviy ma'nosini bermaslik bilan bo'ladi. Lug'aviy ma'nosini bersangiz, u noto'g'ri bo'lib qoladi. Ya'ni siz nisbat beryapsiz bir Alloh subhanahu va taologa lug'aviy ma'no berib jism ya'ni isbot qilyapsiz. Imom Tahoviy aytadilarki, Alloh subhanahu va taolo jismdan pok, a'zolardan pok. Alloh subhanahu va taoloning tashbihi yo'q. Abu Hanifa shuni aytibdilar. Lam yazal va la yazalu bi asma'ihi va sifatihi. Asmoi sifatlarida abadidir. Abadi bo'lgan zot. Xo'p. Zotiy sifatlariga nimalar kiradi desa, zotiy sifatlariga ilm, hayot, kalom, shunga o'xshagan sifatlar kiradi. Buni sanaymiz. Zotiy va fe'li sifatlarini o'tamiz ma'nolarini. Xo'p, fe'li sifatlariga nimalar kiradi desa, u taxliq, tarzikka o'xshagan, ya'ni xalq qilish, yaratish, rizq berish, shunga o'xshagan narsalar, shunga o'xshagan fe'llar, sifatlar kiradi. Fe'li sifatlar bular. Ulamolar aytgan, men davomida ham suhbatda kelsa kerak. Zotiy sifat bilan fe'li sifatni farqi nima desa, ulamolar aytadiki, kalom ilmi ulamolari, ahli sunna val jamoaning ulamolari aytadi. Alloh subhanahu va taoloning zotiy sifatlari ziddi Allohga loyiq bo'lmagan sifatlarning barchasi zotiy sifat hisoblanadi. Nima degani? Masalan, al-ilmu. Ilm Alloh subhanahu va taoloning zotiy sifati. Ziddi nima? Jahl, nodonlik, bilmaslik. Bilmaslik Allohga loyiqmi? Loyiq emas. Demak, bu zotiy sifat. Masalan, hayot, tiriklik. Uning ziddi nima? O'lim. Tiriklik Allohning zotiy sifati. Ziddi yo'qligi uchun, ziddi Allohga loyiq bo'lmagan uchun buni zotiy sifat deyiladi. Fe'li sifatlarning ziddi ham Allohga loyiq bo'ladi. Masalan, deylik, Rahim, mehribon zot. Rahimning ziddi qahhor. Qahir. Qahir ham Alloh taologa qahhor sifatida loyiq hisoblanadi. Bular fe'li sifat hisoblanadi. Demak, bular to'g'risida suhbatlarning davomida gaplashamiz. Fa huwa munazzahun anit taghayyuri val intiqol. Ali qori aytibdilarki, Alloh subhanahu va taolo tag'ayyurdan, o'zgarishlikdan va intiqol, bir joydan ikkinchi joyga ko'chish, bir sifatdan boshqa bir sifatga ko'chish sifatlaridan munazzah, pok. Alloh taolo osmonda deb buni lug'aviy ma'noda isbotlamoqchi bo'lganlarga savol bering. Osmonlar yaratilmaganda nima edi unda? Osmon yaralgandan keyin intiqol qilib osmonni ustiga kelib qoldi degan tushuncha chiqyapti. Biz kayfiyatiga kirishmaymiz degan gap bilan bu mavzudan qocha olmaysiz. Osmonlar yaratilganmi? Yaratilgan. Alloh taolo azali abadiy zotmi? Azali abadiy zot. Allohning azali va abadiy zotligiga iymon keltirgan odam o'zi yaratgan osmonning ustida deyishligingiz naqadar to'g'ri bo'ladi? To'g'ri bo'lmaydi. Bu ahli sunna val jamoaning va maydonda jahmiylar, jabriylar, mushabbahalar, karromiyalar, turli xil buzg'unchi o'sha davrning radikal qarashidagi tushunchasidagi toifalar chiqqanda ahli sunna ularga Imom Maturidiyga o'xshagan, Imom Ash'ariyga o'xshagan muhaddis hadis ulamolarining mujodalasi bilan ularga qarshi bu ulamolarni chiqardi. Mana bu jumlalar, mana bu matnlar
o'sha qadimdan ahli sunna val jamoaning dushmanga qarshi ishlatgan eng kuchli qurollaridan hisoblanadi. Bugun ham mana e'tibor qarang, ya'ni bo'layotgan gap-so'zlarga aynan tushib turibdi. Ya'ni insonning qobiliyati yangi nimandir to'qib olishlikka yetmaydi. Qadimdan ko'chirib olib kelishyapti. Biz ham qadimdan ko'chirib olib kelib, ularga raddiyasini berib borishimiz kerak. Balla yazalu fi na'utihi al-fi'liyya munazzahan anil zawal va fi sifatihi al-zatiyya mustaghiyan anil istikmal. Balki Alloh taolo o'zining fi'li sifatlarida zavoldan pokdir. Ya'ni bir narsani yaratib yaratish sifati unda paydo bo'lgani yo'q. Yaratmasdan oldin ham paydo bor edi Alloh taolada. Alloh taologa bir sifat paydo bo'lgani yo'q va u sifat keyinchalik yaratgan narsalarni hammasini yo'q qilib yuborsa ham yo'qolib qolmaydi. Zotiy sifatlari istikmoldan behojat, ya'ni kamolotga yetkazadigan nimadir muhtojlik yo'q zotiy sifatlarida. Demak, Alloh subhanahu va taoloning zoti hech bitta narsaga o'xshatib bo'lmaydi. Qur'oni Karimda, hadis shariflarda kelgan Alloh subhanahu va taoloning ya'ni jism sifatida ma'noga dalolat qilishi mumkin bo'lgan barcha oyat hadislar mutashobih hisoblanadi. Ularning ma'nolarini aynan lug'aviy jihatdan Allohga nisbat berib bo'lmaydi. Qur'oni Karimning bir oyati ikkinchi oyatiga zid kelmaslik kerak. Masalan, Allohu fis-samo deyishyapti. A amintum man fis-samo ay yaxsifa fil ard. Sizlar osmondagi zotdan omondamasizlar, yerga yutqizib ya'ni yerga yuttirib yuborishligidan omondamasizlar degan oyatni misol keltirishyapti. Imom Tabariy bu oyati karimadagi a amintum man fis-sama al malaika deganlar. Osmondan keladigan, yerga keladigan Allohning balolaridan, farishtalar orqali keladigan balolardan omondamisizlar degan tafsir etgan Imom Tabariy salafga eng yaqin mufassir hisoblanadilar. Mayli Alloh degan gap ham bor. A amintum man fis-sama'ni. A amintum man fis-sama oyatini o'zi bilan Alloh osmonda deb turib olish. Qur'oni Karimning boshqa bir oyatini ibtol qilish, ya'ni muattal qilish, yo'qqa chiqarishga sabab bo'lib qoladi. Huvallazi fis-sama'i ilahun va fil-ard ilah. Bu ham oyat. Alloh shunday zotki osmonda ham ilohdir, yerda ham ilohdir. Bunga qanaqa ma'no aytasiz? Yuqoridagi oyatga aytgan ma'noni aytadigan bo'lsangiz, mutlaqo bir-biriga to'ldiramaydi, ya'ni bu oyatlar bir-biriga zid bo'lib qoladi, chalkashib qoladi. Yuqoridagi oyatni ta'vil qilmaymiz, deyapti bizga. Xo'p, ta'vil qilmaslim. Xo'p, amintum man fis-samani ta'vil qilmayapmiz. Vallazi fis-samai ilahun va fil-ardi ilahni ta'vil qilamizmi? Buni ham ta'vil qilmaymizmi unda? Desangiz o'ylab qoladi. Chunki fis-sama ilahun desak Alloh taolo yerda bo'lib qoladi. Hamma joyda deb degan bo'lib qoladi. Bu xuluvchilarni, ya'ni ha Alloh taolo hamma joyda Alloh taolo degan gapga olib borib qo'yishadi. Bu mutlaqo botil gap. Kufr gap bu. Va ular aytadi, ochiq oydan aytadi, ha to'g'ri deydi. Bu ikkinchi oyatni ta'vil qilamiz. Nima deymiz? Huvallazi fis-sama ilahun. Alloh taolo osmonda qudrati bilan Alloh. Yerda hikmati, ilmi bilan Alloh. Ma'iyatiga tegishli bu deydi. Ha shundoq ekan, xo'p. Boshlarga oyatda ham bunga moslashimiz kerak. Bir joyda boshqa, bir joyda boshqa, joyda boshqa aytmasligimiz kerak. Zot Alloh haqida ketyaptimi? Ma'noni bir xil aytishimiz kerak. Boshqa joyda boshqa, boshqa joyda boshqa aytishimiz to'g'ri emas. Ya'ni usulda. Masalan, bir men avvalam aytdim. Ba'zi fe'llar bor. O'sha fe'l lug'aviy ma'nosida bir xil bo'lsa-da,
izofa ma'nosida qarshida turgan aytilayotgan shaxsga nisbatan ma'no o'zgaradi. Bu nima degani? Men misol keltiraman. Yusuf alayhi salatu vasallamning qissalarida Azizning xotini Yusuf alayhi salatu vasallam bilan zino qilishlikni xohladi. Yusufning go'zalligi, uning zarofati, o'zini tutishlari har qanday ayolni, ya'ni fikrini o'g'irlardi. Imkoniyati bor boy qo'l ostidagi quli bu bilan zino qilish xohladi. Yusuf alayhi salatu vasallam zinodan qochishni xohladi. Xohladini ikkalasiga ishlatyapman. Qur'oni Karim aynan ikkalasiga ham xohladini ishlatgan. A'udhu billahi minash shaytonir rojim va hammat bihi va hamma biha degan. Hamma kalimasi xohladi degani. Yusufni Yusuf bilan zino qilishlikni xohladi Azizning xotini. Lekin Yusuf zinodan qochishlikni xohladi. Bu eng to'g'ri tafsir deydi ulamolar. Yuqorida u zinoga tegishli Yusuf alayhi salatu vasallamning xilqatiga, payg'ambarligiga mos emas. Hamma kalimasini Allohga, ya'ni Yusuf alayhi salamga nisbatan zinoni nisbat berish loyiq emas. Bir xil o'zi. Bir xil lekin ma'no aytayotganda o'ziga loyiq bo'lgan sifat bilan aytiladi. Izofasiga qaraladi. Alloh taolo osmonda deyapsiz-da, izofa bitta qilyapsiz, Allohga nisbat beryapsiz. Va fil ardi iloh degan gapga qanaqa ma'no aytasiz? Bunda ham Alloh taolo haqida ketyapti. Ta'vil qilamiz deyapsiz. Xo'p, ta'vilga keldingiz-ku oxiri. Bizni ta'vil qilmaslikka majburlab. Xullas bu mavzu biroz mana shunaqangi bugun musulmonlarni boshini aylantirishlikka xizmat qilyapti. Shuning uchun buni keskin joyini aytib ketyapmiz. Lekin birodarlar, bu mavzularning deyarli, ya'ni manfaati yo'q musulmonlar jamoasiga. Shuning uchun iloji boricha bunday oldi qochdi gaplarni ko'tarib yurgan odamlarni tark qilish kerak. O'zi kimligi notayin bo'lgan odamlar aksariyat. Lekin shularni musulmonlarning boshini aylantirishlariga yo'l qo'yib bermasligimiz kerak. Haq subhanahu va taolo bugungi suhbatimizni ham manfaatli qilgan bo'lsin. Umumiy xulosa shu. Alloh subhanahu va taolo o'zining maxluqlaridan hech biriga o'xshamaydi. Hech bir maxluqot Allohga o'xshamaydi. Alloh taoloning sifatlari azaliy va abadiydir. Alloh taoloning zotiy sifatlari bor, fe'liy sifatlari bor. Zotiy sifatlari ziddi Allohga loyiq bo'lmagan sifatlar zotiy sifat deyiladi. Ilm, qudrat, hayot kabi. Kalom bular zotiy sifatlar. 8 ta zotiy sifatni sanaydik. Keyingi darsda o'tamiz inshaalloh robbil alamin. Ziddi Allohga loyiq bo'lgan sifatlar, ziddi ham Allohga loyiq bo'lgan sifatlar fe'li sifatlar deyiladi. Bular taxliq, tarziga o'xshagan, yaratish, rizq berish ga o'xshagan sifatlar. Yerki bo'lib ketdi deydilar. Xullas, mana shu narsalarni bilishimiz kerak. Allohga nisbatan qandaydir tashbihlarni o'xshatish, uni odamda bo'lgan jismlar Alloh subhanahu va taoloda ham bor deyish, bular xatarli gaplar. Lug'atlarning lug'aviy jihatdan ma'nosini Allohga jism ma'nosida berish mutlaqo joiz emas. Buni o'tgan karromiyalar, mushabbahalar bu gaplarni gapirgan va islom aqidasida sog'lom yo'lda bo'lgan ahli sunna ulamolar tomonidan o'z vaqtida raddiyasi berilgan. Inshaalloh bugungi suhbatimizni shu joyda yakunlaymiz. Subhanakallohumma va bihamdik نشهد أن لا إله إلا أنت ونستغفرك ونتوب إليك وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. Azizlar, bu kommentlarga, ya'ni izohlarga savollarni yozishlik bemalol. Mana shu suhbatlarni ostiga yozaveringlar. Biz jamlab bir muddat, ya'ni hammasiga bir javob berish imkoniyatimizni topgan zahoti inshaalloh alohida savol-javoblar uchun suhbat ham uyushtiramiz. Alloh taolo bu suhbatlarimizni manfaatli qilsin. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Hina